Sanga nima bo'lyapti? Qara, endi kolyaskaga qo'yib qo'ysam, nimaga san endi Kolyaskani haydasa. Nimaga endi o'zing aytding, kolyaskani man haydayman dedingmi? Hozir og'ir bo'lib ketdi-ku, man qanaqa ham bola bilan ham 10 litr suvda haydab Yo'q, ketaman. kelishdik-ku. San aytding, Buni alishtirib qo'y. san aytding, haydi anaqani olib kel. Qilmang. G'irrom emas, тем более paketda oldim man сок popkalar bilan. G'irrom qilyapti. Haydab ko'r, bo'pti, haydab ko'r. Og'ir. Нормально ketyapsan-ku, Robiya. Nolimasangchi. Mana suvni hal qildik. Nice. Yo'q, hozir noto'g'ri ish qildimmi? Kommentariyada yozib ketinglar. Yo'q. Emas. Nima? Хитр. Хитр? O'zing aytding баклажка ni. Bo'ldi-da, mana hal qildim-ku баклажка ni. Ko'tarib ketishingiz kerak edi. Bo'ldi, hal. Ibrohim ham dam bo'ldi.